Yo'q, hamma emas. Вот именно, besh qo'l baravar emas. Ha, shuni. Да. И buni o'qib o'rganish kerak, hech kim bilib tug'ilmaydi. O'sha tarbiyalanganni ota onasi shu gapni bilmagan. Tushunasizlar? Nimaga biza bu ilm tarqatamiz? Nima uchun biza o'rganinglar deymiz? Shu ayollar o'zini bolasini, mana shu undan keyingi mana nevaralari zo'r bo'lishi uchun, хотя бы o'sha bolasi bu nima deydi, запретный, закрытый deymizmida, muhitda o'ssa, bola самооценка past bo'ladi, qo'rqoq bo'ladi, gapira olmaydi, jamiyatga qo'shila olmaydi. Nimaga? O'chir ovozingni, jim bo'l deb katta bo'lgan, tushunasizlar? Bilganingni qil deyman man, masalan. Qo'shiq aytadimi, suv to'kadimi? Demak, qo'rqmang, o'shanaqa erkin qo'yadigan bo'lsam, mana Marziya opamga o'xshab tarbiya qiladigan bo'lsam, farzandim yomon yo'lga kirib ketadi. Yo'q, Baribir bor. Baribir strategiya boradi. Ona kim aytadi, ildizga boradi baribir deydi-yu. Cheklov bor, chegarangizni qo'ying, bola bilmas. Bitta. Mana manikilar ko'chaga chiqmang, hamma ko'chadan bolasini yig'iza olmaydi. Man ko'chaga chiqara olmayman. Bor, ko'chada o'ynab kellaring deydi. Nima bor, mama ko'chada deydi. Bitta opamizga marhamat, so'z beramiz. O'sha aytganimdek, har bitta qo'rquvni yengib o'tganingizdan keyin дух yanayam, yanayam o'zi hammani ichida дух bor, hammani ichida cheksiz, chegarasiz дух bor, faqat uni qo'rquv ongi bilan yopib tashladi shu bolalikda. Siz qanchalik o'sha birinchi energetik markazingizni rivojlantirganingiz sari, tepaga yo'nalganingiz sari, nafs darajalarida tepaga chiqqan saringiz, qo'rquvni yenggan sari sizni дух ingiz ichingizdan porlab tashqariga yoyilishni boshlaydi. Shu manda ham xuddi shunaqa, ya'ni har bitta qo'rquvimni yengib o'tganimda, har bitta qo'rquvimda ham bo'lsin deganimda, ana o'shanda yanayam kengayish paydo bo'ladi. Mana shu дух ni oshirmoqchi bo'lgan vaqtida ayollarda qo'rquv yugurib qonib qoladida, yuzaga keladida. Mana shu paytlarda qanaqa qilib shundan ichingizdagi qaysi holat bilan o'tib keta olgansiz? Misol uchun, oilangiz qarshi chiqqandir, turmush o'rtog'ingiz qarshi bo'lar holatingizga, ota onangiz qarshi bo'lar. Mana shu vaqtlarda bizni eshitadigan insonlar, oddiy ayollarda, ularga uni bo'lishi uchun qanaqa ichingizdagi his bilan o'tib o'tib ketilgansiz? Endi boshida, конечно, to'g'ri aytasiz, boshida har xil vaziyat bo'ladi, yig'i bo'ladi, alamzadalik bo'ladi, ya'ni mani tushunishmayapti degan shu holat bo'ladi. Lekin siz ilm olgan saringiz bora bora har bitta holatingizni qabul qilishni boshlaysiz. Ya'ni bo'lsin, haligi aytganimdek, turmush o'rtog'im tushunmayaptimi, mayli, kelib gaplashib olamiz. Gaplashmasak, janjal ongida bo'lsa inson, ayol janjal ongi bilan orqali chiqadi, urush ongida bo'lsa, urush ongi bilan topib oladi o'ziga, so'kish ongida bo'lsa, so'kish ongida. Bu pog'onalarni biz o'tganmiz, ya'ni man o'zim uchun agar javob bersam, man o'tganman va endi hozir suhbatlashish, eshitish va o'zingizni tafakkuringizdagi g'oyalaringiz bilan bo'lishish ongiga kelganingizdan keyin, уже sizni ishingiz o'zgargandan keyin atrofingiz qo'llab quvvatlashga o'tib ketadi va sizga qarshi chalishga o'tib ketishadi. Bilmasin deyapmiz. Mana odamlarga ko'proq biz tashqaridan kutishni o'rgatmasligimiz kerak, chunki tashqaridan o'zgarishini kutish kerak emas. Odam o'zi o'zgarsa, keyin tashqari o'zgaradi. Rumiyni ham gapi bor, man olam o'zgaradimi deb kutsam, hamma gap o'zim degan, o'zim o'zgarsam, olam o'zgaradi deydiyu. Ichki holat o'zgarsa, ya'ni bu ichki holat nima, hamma gapiradi, bu ham umumiy gap bo'lib ketdida hozir, ichki holat, bir balo, bir balo, masalan, to'g'ri? Bu nima? Tushunishingiz, o'zingizni o'zingiz tushunishingiz, bor vaziyatingizni borligicha qabul qilishingiz. Masalan, ha, bor manda, mayli, shunaqa bolam bor, mani shunaqa erim bor, mani shunaqa uyim bor, qabul qilaman. Bundan battar bo'lishi ham mumkin ediyu, bo'lmadi, xudoga shukur. Ho'p, buni yaxshilash uchun man nima qila olaman? Nima qadam qo'ysam, shu joyga nur olib kira olaman, shuni yaxshilay olaman, o'zimga yoqadigan qila olaman? Tushunyapsizlar? O'shani keyin mayda mayda harakat bilan gapirib, tushuntirib, uni keyin rivojlantirish, o'zgartirish mumkin. Anaqa qiladiyu. Biroq 13 ta. Qush. 30 ta. 30 tami? Bizani podshoyimizga boramiz, bizani to'g'ri yo'lga Tashida. O'sha yerda ekan deb boradi. Man o'shani, bilasizmi, beshinchimi, oltinchi sinfda o'qiganman. Shunaqangi ana shu narsalar ham odamni дух ini oshiradi, lekin bilasiz. Agar u narsani haqiqatdan sizni ichingizdaligini bilsa. Oynaga oyna turgan bo'ladi. Qarang, ana shu 30 ta odam, sizlar qahramon. Faqat San o'zingni o'zing bilasizlar, aniqing sansan yetti, degan gapda. Yana shu 30 ta qush butun dunyodan yig'ilgan qushlardan qolgani. A ular qayerdan o'tadi? Ular yettita darajadan o'tadi. Ya'ni O'sadi. Haligi o'sadi. Haligi Latofat aytyaptilar, mana ayollarda qo'rquv ko'tariladi. Ular har bittasidan o'tib, Bu o'sib, coachingdachi anaqa bor. o'zligiga keladi. Ya'ni DILS bo'yicha yettita уровень, daraja bor. Qiziquvchilar ko'rsanglar bo'ladi. Birinchisi o'sha tashqi muhit, keyin nima qila olishing, keyin ishonchlaring, убеждения laring, keyin ko'nikmalaring, qo'lingdan Buni nima nima dedingiz keladi. nomini hozir? DILS bo'yicha Ha, DILS. yettita DILS. Ha, Endi qarang, shu DILS Daraja. DILS. Qarang, beshinchisi я, yetti, oltinchisi я, кто я. Yettinchi daraja missiya. Вот. Xuddi o'sha Qarang, darajalarda. DILS darajasi bu islomda nafs darajasi deyiladi. Да, да. Nafs darajasi Bu научный. boshqa tarafdan qarasangiz, nima deydi, energetik markaz, ya'ni gormonlarga, ya'ni sizni birinchi boshlanishi qo'rquv, hayvoniy, har bittasi Energiya markazlari, hamma joyda chakralar bitta bilan. narsa kelyapti, ya'ni siz o'sha pog'onadan Hamma pog'onaga narsa shu. o'tishingiz kerak. Yettilik Har bitta mo'jizalar hammasi shuda. ayolmi, erkakmi, shu pog'onadan o'tasiz va asliyatingizga qaytasiz, qizlar, ichki kuchinglarni Aslingizni uyg'otasizlar. Topasiz. Да. И agar hozirgi psixologiyaga ishonmaydiganlar bo'lsa, juda bo'lmaganda Lisoni tayyor o'qinglar. Qo'rquv o'sha birinchi darajada, nima ish boshlashdan oldin qo'rquv chiqadi, keyin окружение, odamlarni qilolmaysan, qo'lingdan kelmaydi degan gaplar birinchi daraja, tushunyapsizmi? Bilim bilan odam o'qib, o'rganib ikkinchi darajaga o'tadida. Ana shu narsalardan o'tsagina odam bemalol u дух i ham, hamma narsasi o'zini qo'lidaligini ishonchi komil bo'ladi и haqiqiy hayotga faqat o'z manfaati uchun emas, o'sha kimlargadir yordam berish da. Bu ham qanaqa, siz bizni yordam beruvchi, bizni, masalan, xudoni vazifasini bajaruvchi emas biza. Sabab. O'sha bergan ilmini o'zimiz bilan olib ketmaymizku, o'sha kimgadir ulashamiz, kimdir bizani orqamizdan rivoj topadi, qaysidir joyini rivojlantiradi, tushunsa. Hech kimga biza mukammal, man sanga ustoz ham deyilmaydi bu joyda. Qaysidir точка sini, qaysidir o'stirishingizga, qaysidir проявления siga, masalan, Durdona orqali biza o'sha mana социальный сеть ga проявление qilyapmiz, tushunsiz. Mana shu narsalar ham odamni o'sha o'sish etaplari, qadamlari. Faqat bularni yurib o'tish kerak, o'sha zinaga o'xshab chiqib chiqib borish kerak. O'tirsa, pastda o'tiraveradi odam, yursa, chiqadi. Главный si shu. Yurib chiqib ketdilar. Главное, уже ancha joyga chiqib bo'ldi Sevara. Oxirgi gap, oxirgi дух berasiz. Shunchaki turinglar deb boshlanglar. Shunchaki boshlash kerak. Man bugun boshlayman, kech bo'ldi, ertaga boshlayman, indinga boshlayman emas. Shunchaki turib, o'sha birinchi qadamni qo'yganinglarni o'zida, siz harakat qilishni boshlaganingizda Olloh ko'rganini o'zida ham sizlarga yordam shunaqa kelayotganini bilasizlar. Faqat bu narsani nima qilish kerak, bilasizlar? Shunchaki his qilib ko'rish kerak. O'sha jarayonni ichida yurganda mazza qilib ko'ringlar. Bitta ana o'shanda eng zo'r Bitta bo'ladi. gap gapiring. Qarang, hozir Sevara eshitib, nimani boshlayman, uyda o'tirgan bo'lsam, deyishingiz mumkin. Qo'lingizga qog'oz, ruchka oling, yozing: man nimani xohlayman. Xohishingizni yozing. Manga nima yoqadi, mani qo'limdan nima keladi, yozib chiqing. Miyangizga hech nima kelmasa, bu joyda ham gapi bor. Qarang, yozing: hozir mani miyamga hech nima kelmayapti, nima qilsam miyamga narsa keladi? Yozing. Miyani qustirish kerak. Miyangizda to'planib qolgan har xil yomon fikrlar, qo'rquvlarni yozganingiz sari chiqib ketadi. Yo uni baqirib chiqarishingiz kerak, yoki yozib chiqarishingiz kerak, yo chizib chiqarishingiz kerak. Tamom. 2 kundan beri man neyrografika chizib yotibman. Bugun chakagim ochilgan o'sha ancha. Oxirgi gap qanaqa gap? Demak, har bitta narsaga erishish bu insonni o'zini ichki motiviga bog'liq. Ya'ni xuddi siz aytgandek, harakatda eng katta gap, ya'ni harakat qilmasa, kimdir yordam beradi, bu shunchaki yotish, yo o'ziga жертва ham, o'ziga oson, qulay muhitdan chiqmay o'tirish. Lekin aslida biz ichimizdagi o'sha o'zi xuddi donakcha yorilib chiqqandek, xuddi bodroqdek ochilib chiqishimiz uchun bitta qadamni ochishimiz kerak, eshikni ochishimiz kerak. Eshikni orqasida sizni judayam chiroyli hayot, judayam go'zal hayot borligini his qilishimiz kerak bo'ladi. Mikrofonlar bor. Oxirgi gapmi bu? Мотивационный, да? Я извиняюсь. Tushmayaptilar kanalda. Ha. Telefonimiz xalal bermasin deb sumkadan olmadik. Qanaqa hammanglar aqlli qizsizlar. Bilasiz. Молодцы. Oxirgi gap nima? Harakatdan to'xtamanglar. Harakat, harakatda baraka. Anaqani ayting. Это стоп. Qizlarjonlar, официально заявляю, o'zinglarga o'zinglar yordam bermasanglar, hech kim tashqaridan yordam bermaydi. Siz boshladingiz. Mumkinda, но qo'rqmang, biza yoningizdamiz, hammamiz. Mana, murojaat qiling, shuncha ayollar bu yerda, hamma faqat yordam berish uchun. И Durdona yakunlab qo'yasiz. Память to'ldi, lekin Siz o'tiring. Yo'q, o'tiring, o'tiring. Sizlarga mani tavsiyam, oxirgi gapim, давай, давай qilsa ham bo'ladi, qilib tashlashingiz mumkin, lekin sizlarni ham, bularni ham tezlashtiradigan narsa kichkina kichkina maqsadlar qo'yib tashlanglar. Man ham yo'q joydan xarajatlar yaratib tashlaganim uchun дальше ketaman. Man boradigan salonga har oy borishim kerak, man bolalarimni частный maktabiga har oy pul to'lashimiz kerak, man boradigan yoki shu услуга olgan hamma narsamdan unaqa bo'lib ularsiz yasholmaysizku. Manga shu gaplar Yaratib tashlagansizda, mana shunaqa yaratib tashlanglar. Hech bo'lmasa bir oyda bir marta kofe ichgani boraman deb yaratib tashlanglar. Ayollarga har doim o'sha salon kerak, har doim undanda yaxshisiga borishga harakat qilinglar, undanda yaxshi kurslarda o'qishga harakat qilinglar. Mana shuni o'zi lekin дух berib, qayerdan pul olsamikin deysizda, ideya keladi, pul kelmaydi, anaqaga aylantirasiz, pulga aylantirasiz. Даже shu, qarang, даже mana shu narsalar turmush o'rtog'inglarni ham yondiradi. Sizlar qachon Mana eridan pul olayotganlar. Qachon o'zingiz yonsangiz, yoningizda xo'jayingiz ham, mana shu turmush o'rtog'ingiz ham yonadilar. Chunki mana shu hammasini qilganimizda o'zimizda bitta mana bunaqa stol bor edida, anavi kreslo, o'sha kresloni olib kelib qo'yaman desam, yo'q, bu kreslo bo'lmaydi bu yerga, mana bitta просто hali olmay turaylik desam, yo'q, bu bo'lmaydi, hammasi eng zo'r bo'lishi kerak dedi. A boshida kim buni yonib boshladi? Boshida ayol kishi yonsa, erkak kishi ham uni yonganidan energiya oladida, sizni yoningizga qo'shiladi.